Eskişehir hududunda joylaşkan uçaskalar masivden Podgasnitsa joy yoki hovli uçastık sotuvga qo'yilyapti. Hamma yoqda video nabildenla bor. Mirzo Ulug'bek ko'chasida joylashgan. Bu tomonda mana bemalol mashinada kiradigan xodlari bor. Mana bu tomondan ham mashina o'tsa bo'ladi. Hozirgi Ko'kaldosh restoranini orqa tomoniga to'g'ri keladi. Bu kiraverish darvoza qismi. Kirishimiz bilan kenggina darvozaxona, ikkita yengil talqanday avtomashina sig'adi yoki bitta katta mashina ham sig'ishi mumkin yuk mashinalari. Bu yoqda kirishimiz bilan chap qo'lda yangi qurilgan zdanlar bor ekan. Bu yerda o'zi qanaqadir ofis o'rnida foydalanishyapti ekan. Bu yerni bemalol shu eski shaharda gastnitsa qilib foydalansalaringiz bo'ladi. Xolasalaringiz qayta qurasizlar, xolasalaringiz rekonstruksiya qilishlaringiz mumkin. Bu yerda mana yana bitta xonasi, bu ikkinchi xonasi bo'lyapti. Bu yerda uchinchi xonasi va ichkarida to'rtinchi xonasi. Video nabildenlar bor deb aytib o'tdim mana. Video kameralarni ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Hozir hovli qismiga ham chiqib ko'rsataman. Hovli qismida ham anchagina katta, keng joy bor. Xo'sh, hovli qismimiz to'liq emas. Mana bu oq ko'rib turgan turbalaringizgacha, ya'ni mana bu qismi to'liq mana shu uchastkamizniki. Mana bu oldidagi mana bu eski imorati bilan, ya'ni zdanisi bilan birga. Mana shu mana turbadan bu yog'i. Ana bu tomon. Turbadan bu tomonni bo'lsak, qo'shniniki o'zi bu yog'i boshqa territoriya. Mana bu yerdan o'rtadan ograjdeni olsalaringiz bo'ladi. Ya'ni devor bilan ograjdeni olishlaringiz mumkin. Mana shu hovli yoki uchastik eski shahar markazida joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan o'zgina kelishiladigan joyi bor.